close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Assalamu alaikum, hammaga. Bugün mana yangi avtosalon ochilgan ekan. 3 oymi, 4 oy bo'pti. O'zimizda Denovda. Shaharga keldim. Bu xususiy avtosalon. Bu yerda Chevrolet, Camaz, Isuzu, karoche, Fura deysizmi, mototsikl deysizmi, O'zbekistonda qanaqa mashinalar chiqarilayotgan bo'lsa, hammasini mana shu avtosalon orqali olish mumkin ekan. Shunga keldim, bir ko'ramiz, spiskalarni ko'rsataman. Toshkentda ochilgan bu narsa. Bu avtosalon bu hozir filiali kichkina bir xonaga qilingan. Lekin nima deydi? Yaxshi, qulay. Misol Nexia'dan tortib hamma narsa bor ekan shu mototsiklgacha. O'sha gaplashasiz, naqd to'laysiz. Iloji boricha yengillashtirib berishga harakat qilishadi. Qani, ketdik, ko'ramiz endi. Xo'p, mana bu o'smayotgan salon daftar naqasi filiali qismgina chiroyligini qilingan. Bemalol shu yerdan shartnomani qilasizlar, bankka pul to'lov qilinadi, o'sha aytgan muddatiga chiqarib beriladi. Chiroyli qilingan, mana kutish uchun stul, mana bu ikkita xodim o'tiradi, sizlar shartnoma oladi, mana kutish joyi. Xo'p, biz ham ko'ramiz endi. Biz ham kelin bo'lib keldik. Xo'sh, nimalar bor ekan? Bu yerda eng qiziqarlisi, men qiziqqanim, mana bu bunaqa Isuzuni mana himoyachilar ham chiqarib boshlabdi, yo'l tanlamas. Jiplar. O'shalardan boshlaymiz. Birinchi mana, lekin buni ko'rsatay, birinchi mana Lada'ni, Lada avtosalondagi mashinalar hammasi bor. Obzor qilgandim. Xohlasanglar bu yerdan, xohlasanglar bu yerdan. Bu alohida xususiy nima deydi? Xususiy avtosalonda. O'sha bular ham shu zavod bilan shartnoma qiladi, chiqarib beradi dilerlar. Xo'p, birinchi men boshlaymiz. Birdan narxini ham aytib ketaman. Narx spesifikasi bor. Xo'p, mana bu mashinaning nomi Isuzu D-Max ekan. O'zi Isuzu brendi, nomi D-Max. D-Max. Hammasi shunaqa ekan. To'xtang. Endi aybga buyurmaysizlar, men ham birinchi marta ko'ryapman bu mashinani. Mana orqa tarafidan ko'rinishi ekan. Reklama qilingan. Narxlarini ham ko'ramiz endi. Mana ichki. Ichki ko'rinishi saloni o'zi bo'lgan dedi, obzor qilardik. O'zi yo'q. Xo'p, mana. Bu ona farqi bor ekan. Ranglari har xil. D-Max Sahar, nomi D-Max Oxus, D-Max Irbis nomli ekan. Xo'p, mana bunday ko'radigan bo'lsak, xo'sh, narxini qaraymiz. D-Max Saharni ko'ramiz. Mana shu ma'lumotlari borda, mana narxi 270 million so'm pul. Buni shuni to'laysiz to'lovini. Keyin o'sha aytiladi, o'sha muddatga chiqarib berishadi. Iloji boricha tezroq avtosalondan ko'ra, boshqa avtosalonlardan ko'ra tezroq chiqarishga harakat qilishar ekan. Keyin bu D-Max Oxus. Mana shu mashina ekan. Bu ham Jeep, 340 million so'm. Keyin mana bunisi bor. D-Max Irbis. Mana uni dizelda yurar ekan. Bu avtomatik ekan va qolgan ikkitasi mexanik edi. 380 million so'm turibdi naqd. Aka, bu Isuzu mashinalarni qanday, qancha muddatga chiqadi to'lov qilgandan keyin? Tayyora shuni to'lov qiladi, keladi. Ha, o'zi 3 xil ekan-ku. Xo'p, endi yuk mashinalarni ko'ramiz. Nexia, u hamdaqa Chevroletlar o'sha salondagi narx qarshida bir xil, unda farq qilmaydi. Faqat salon avtosalondan ko'ra
GM avtosalondan ko'ra tezroq olib chiqar ekan. Iloji boricha harakat qilishar ekan tezroq chiqishga. Ki mana bu yuk mashinalar bor, Isuzu deysizmi? Hammasidan bor. Xo'p, boshidan boshlaymiz. Avtosamosval bor ekan. 506.373.750 so'm. Mana. Ya'ni avtosamosval qaysi bo'ladi? Mana shu bo'lsa. Shunmi-ka? Yo'q. Mana avtosamosval mana shu mashin bo'ladi. Buni naqalari, texnik ko'rsatkichlari bemalol pauza qilib o'qib olsalaring bo'ladi, ko'rib. Shuni narxi 506.373.000 so'm. Xo'p, ikkinchisi. Avtosamosval ikki xil ekan. Yo'q, uch xil ekan. Farqlari bor ekan bularda ham. Eng arzoni 506 million so'm. O'rtachasi ikkinchisi 669.716.000. Undan keyingisi 862.500.000 so'm. Keyin yana bittasi bor ekan. 738.875.000 so'm. Xo'p, undan keyin nima degan? İzotermikski avtofurgon. Mana bu mashin 651.238.000 so'm. Xo'p. Selnometallikski avtofurgon 635.602.000 so'm. Mana bu. Xo'p, keyingisi. Shtorno Tentvi avtofurgon. Mana ko'rsatkichlari ko'ra olasizlar. 639.393.000 so'm. Keyin mana bu yana bittasi bor ekan. Bartovi Tentovi avtofurgon. Mana bu. Mana bu da 627.311.000 so'm. Keyin Bartovi Tentovi avtofurgonni yana bittasi. Bu 710.107.000 so'm. Xo'sh, yana Bartovaya avtoplatforma 832.466.000 so'm. Bu mana bu mashin, mana bu. Keyin mana oxirgisi avtobeton nasos. Narxini aytdim. Narxi 314.231.000 so'm. Endi bu tarafni ko'ramiz. Har xili bor ekan. Avtokran KAMAZ. Mana ko'rsatkichlari 1.557.854.000 so'm. Xo'p, avtokran bunisi 1.768.695.000 so'm. Xo'sh, mana bunisi. Avtokran mana ko'rsatkichlari 2.146.195.000 so'm. Avtokran mana ko'rsatkichi 2.680.168.000 so'm. Sedelni tiyagach 568.560.000 so'm. Keyin sedelni tiyagach yana bittasi bu. Bunday bo'lganda furani nimalarida? Furalar 520.350.000 so'm. Bu keyingisi mana bu. 771.109.000 so'm. Ki mana bu mashin KAMAZ vodovoz ekan. Bunda texnikski 566.664.000 so'm. Keyin vodovoz pitvoy vod. Bu ham shu vodovozni bir turi 633.944.000 so'm. Bunisi nima degan KAMAZ qandaydir avion. Bu kim biladi, benzin nimadir tashisa kerak. Bu ham mana shu rasmdagi narsa. Uncha tushunmayman og'ir mashinalarga. 570.810.000 so'm naqd turibdi. Bular ham bo'lgani bo'lgan
tayyor bo'lsa birdan olib chiqib beriladi. Sizlarga hozir narxlarni tanishtiray. Kim berdi, nimalar bor? Mototsikllar bor. Keyin yana bir narsa bor. Mana bu. Mana bular bor. Trailerlar. Xo'sh, mana bunisi, mana rasmdan ko'rib maqlayverasizlar endi.